Butun dünyanı koronavirus doğrusundaki yangilikler larzaga solgan paytda sizler bilan xotirjamlik doğrusundaki iboralarni o'rganamiz. Birinchi iboramiz to be easy in someone's mind. Biror kim o'zini xotirjam his qilayotgan to'g'risida gapirish uchun ishlatamiz. Misol uchun I am easy in my mind. He is easy in his mind. O'zini xotirjam his qilmoqda. Ikkinchi iboramiz calm down. Xotirjam bo'ling degani. You need to calm down. You've been too loud. Uchinchi iboramiz Don't worry, ya'ni xavotir olmang. Bob Marley'ning qo'shiqlaridan birida Don't worry, be happy degan ibora bor. Don't worry, be happy. Ichki xotirjamlik ingliz tilida esa inner peace. Inner peace. Sarosimaga tushmang va yangi iboralarni eslab qoling. Ko'rishguncha, bye bye.